Ota-onaga ish buyurishlik ham durust emas ekan azizlar. Ota-onaga ish buyurib bo'lmas ekan. Ona tayyorlagan taomni tanqid qilishlik ham bo'lmas ekan. Ota-onasini g'iybat qilgan odam aniq qiyomatda olib qo'ygan farzandlar qatorida turar ekan. Ota-onadan ko'ra xotinga xizmat qilishni muqaddam qo'yish. Yo'q, birinchi bu, keyin ota-ona deyish kerak emas. Albatta ayolni hurmat qilish kerak, e'zozlash kerak. Bu yerda endi yigitlar juda ham mohir bo'lish kerak. Va Rasululloh alayhisolatu vasallamning bir gapi Imom Ahmad rivoyat qilgan. Yetkazib qo'ymoqchiman. Man sarrahu an yumatta lahu fi umrihi va yuzada lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi va liyasil rahimahu. Kim umrini uzoq bo'lishini, rizqini keng bo'lishini xohlasa, ota-onasiga yaxshilik qilsin asli. Ularning duosini olsin. Eng yaxshi narsa birinchi navbatda ularga bo'lish kerak. Demak, inson eng yaxshi ko'rgan narsasini birinchi bo'lib onaga ilinish kerak. Ey birodarlar, kichkinagina 5 yashar bolangiz bir narsa yegisi kelsa, har qancha charchagan bo'lsangiz ham bozorga borib olib kelasiz. Lekin biror marta onam nimani xohlayapti deb so'ramaysiz. So'ramaysiz. Ona hech qachon aytmaydi. Yeyotgan taomini bolamga deydi. Onalarda bitta gapi bor. Doim qorni to'q. Alloh rahmat qilsin, men onamni eslasam yig'lagim keladi. Hamisha qorni to'q edi. Ovqat yesam, "Yo'q bolam, men to'qman" deydi. Sen ye. Bir shirin taom, meva-cheva bo'lsa ham, "Yo'q, men yeganman" deydi. Yemagan bo'ladi. Biz ham sodda, "Ha, endi shunaqa ekan" deb yeyoribmiz. Hozir aytaman, olovni yemaymanmi, o'shani yeguncha deysizda, keyin o'tib ketgandan keyin. Keyin topa olmaysiz. O'ylab qarasangiz, onangiz o'sha narsani yemagan bo'lib chiqadi. Lekin har qancha charchab kelsangiz ham kichkinagina qizchangiz nega qand olib kelmadingiz desa, chiqib borib olib kelasiz. Biror marta bo'lsa ham onadan so'raysiz. Yoshlar o'tiribsiz. Sizlarga iltimosim, nasihatim. Bu nasihat meniki emas, shariatning nasihati azizlar. Islom nasihat. Onangiz hayot bo'lsa, otangiz hayot bo'lsa, bir marta bo'lsa ham bag'ringizga bosing. O'zingizga o'zingiz savol bering. Qachon oxirgi marta onangizning yuzini silab qo'ydingiz? Qachon onangizning yuziga yuzingizni qo'yib, "Ona, mendan rozi bo'ling" dedingiz? Qachon otangizni qo'lidan o'pib, "Dadajon, otajon, shuncha qiynalib boqqanmiz zamani. Kichkinagina bolamni boqishi uchun qiynalib ertamandan kechgacha yugurib yuribman. Shuncha aka-ukalarimizni boqqan bu qo'llaringiz jannatga loyiq" deb bir marta o'pib qo'ying. Sharing. Bu dunyodagi eng katta lazzatni ham lazzat. Bir kuni bir odam kelib menga aytibdi, "Domla, menga bitta duo o'rgating" deydi. "Nima duo?" desam, "Shu duoni o'qisam tushimga onam kirsin" deyaptilar. Tushimga onam kirsin, shunday sog'indimki, hech imkoniyatim yo'q. Hech bo'lmasa tushimga kirsin. Men aytdim, "Ey birodar, u duoni o'zim ham izlab yurganlardanman. Lekin tirik mahalda qaramagan ekanmiz. Bugun onangizdan xabar olganingizga qancha bo'ldi? Biling, bir xilgilar boshqa viloyatlardan kelib ishlaymiz, uzoqlarda yuramiz. Lekin hech bo'lmasa ularning holidan xabar olyapmizmi degan savol bor. Shuning uchun bugun biz yana qayta ota-onani qayta eslayapmiz azizlar. Ota-onangiz hayot bo'lsa, ularning duosini oling. Ularni bag'ringizga bosing. Dunyoda eng muattar hid onani hidi azizlar. O'tib ketgandan keyin qo'lingizga ro'moli tegib qolganda yuzingizga surkab yig'laganingizda bilasiz buni. Onamning ro'moli-ku, onamning ko'ylagi-ku deganingizda onangizning hidlari burningizga keladi. Ana o'shanda ming afsus, shunday muattar hidni men boshqa hidlarga almashtirgan ekanman deb qolamiz. Shuning uchun bugun hayot bo'lib turganda ularning duosini oling. Mabodo o'tib ketgan bo'lsa azizlar, o'ksim menda xuddi ular hayot bo'lib turgandek
ularning yaqinlariga xizmat qiling, qarindoshlaridan xabar oling va albatta haqqiga duo qiling. Ota-onani haqqiga duo qilishdan hech ham charchamang. Duo qilish uchun madrasada o'qish shart emas. Xofiyali so'z ham shart emas. Duo yozib bering, ota-onani haqqiga deyishlik o'zi johillik. Siz nima so'ramoqchisiz, qayerdan bilaman men? Menga ko'pchilik keladi, ota-onam uchun duo yozib bering. Ota-onangizga nimani xohlayapsiz? Ha, endi jannat bo'ldi, yozish shart emas. Siz ko'zingizga yosh olib, Allohdan tunda turib, Allohim otamni, onamni jannatga kirgizgin, gunohdan kechir deyishlik uchun bir joyda o'qishlik shart emas. Duo bu Allohga qilinadigan munoja, nido. Duo qiling ota-onaga, toki ularning maqom va darajatlari baland bo'lsin.